Qizlar, тональный kremni bir tomon yuzimga surdim, bir tomoniga surmadim. Hozir bu tomonga ham surib ko'rsataman, qaranglar. Вообще шикарный, bomba. Surilishi ham zo'r, tekis yotadi yuzinglarda. Ko'pchilikka bu kompaniyani aytsam, deydi, lekin shunaqa mahsulotlari bor, mana man degan brendni ham yo'lda qoldirib ketadi. Вообще bomba. Bu tomoniga ham surtib ko'rsatay sizlarga. Вообще огонь тональный krem. Man, bilasizlarmi, qanaqa o'zinglarga ko'rsataman-u, qanaqa тональный kremlar ishlataman. Mana qaranglar, oh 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 oh, mazza surilishi, легкий suriladi. Surilmagan joyi farqini ko'ryapsizlarmi? Вообще bomba. Oh oh oh.